Yodingizda bo'lsa, bir nog'i yillar Hasanboy bilan Fotima, Husanboy bilan Zuhraxonlarning boshini ikki qilib, to'ylar to'ylarga ulanib, kelin kuyovlar bir etak farzandli bo'lgan edilar. Bugun farzandlarni o'qitish, tarbiya berish juda muhimligini qahramonlarimiz yaxshi tushunishadi. Shu sababli ular bolalar uchun eng munosib bog'cha izladilar. Hasanboy Rossiyada tushungan eng katta haqiqati shu ediki, ish bilganga bir tanga, til bilganga ming tanga. Shuning uchun ham u chet tillarni o'rgatadigan bog'chalarni alohida saraladi. Har kuni akasining telefonidan Masha Medved ko'radigan kichkintoyi ham "Солнышко ga boraman" deb turib oldi. Hasanboy ham rozi. Axir o'zi ham Peterburgda qancha qiynalmadi deysiz. Husanboy esa bolajonini mahalladagi Boychechak degan bog'chaga olib bordi. Uning aytishicha, bu bog'chada avvalo bolalarga serquyoshni yodlatishar, o'yinlar o'ynatishar, salom berish, navbatda turish, ovqat yeyish kabi oddiy narsalarni o'rgatishar ekan. Bolaga eng birinchi odobni singdirish lozim ekan. Chet tilini maktab yoshida ham o'rganishga imkon bo'ladi. Ha, sodda Husanboy-a. Hasanboy juda hayron qoladi shu ukasiga. Qayerdagi narsalarni o'ylab yuradi qurmag'ur. Mana, Hasanboyning toychog'i 3 oyki Солнышко ga boryapti. Bog'cha naq akademiya. 3 oyda qancha she'rlarni shatirlab yodlab tashladi. Ruschada-ku ancha-muncha gapiradi. Inglizchada ham 10-15 ta so'z yod olgan. 10 so'z aytsa, 4 tasini ruschada aytyapti. Navbatda turishni esa Peterburgda ham o'rganib olsa bo'ladi. Xo'sh, siz farzandingizni qanday bog'chaga bermoqchisiz?